Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed as-sadiqil va'dil amin. Allahümme la ilme lana illa ma allamtana inneke entel alimul hakim. Allahümme allimna ma yenfa'una vanfa'na bima allamtana ve zidna ilman. Allahümme arina al-haqqa haqqan varzuqna ittiba'a ve arina al-batila batilan varzuqna ictinaba. وَجَعَلْنَا مِمَّنْ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ فَيَتَّبِعُونَ اَحْسَنَا وَعَدْخِلْنَا بِرَحْمَتِكَ فِي عِبَادِكَ الصَّالِحِينَ اَمَّا بَعْتَ السَّلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَةُ اللّٰهِ تَعَالَ وَبَرَكَاتُهُ Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabalarından oturarkenler bu Ömer ibn-i Hattab radıyallahu anh'a rivayet kılınadı bu hadis بَيْنَمَا نَحْنُ جُلُوسُنَ عِنْدَ رَسُولِ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve selleme اِذْ طَلَعَ عَلَيْنَا رَجُلٌ Bana şunu dedi başlanadı, katta hadis Ömer ibn-i Hattab aytadı Küllerini biri de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin huzurunda oturarkenmiz Tosat'tan bir kişi girip geldi. Kiyimleri appak, saç sakalı kapkara, üstüde branta bir sefer alameti yok. Geldi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin karşısına gelip oturup, tizzasını Resulullah'ın tizzalarına tekizip oturdu. Özünü kolunu, özünü sonuna koydu. Ya ki tizzasına koydu. Şimdi yakın gelip oturdu. Sahabalar hayran. Musafir mikin dese üstüde sefer alametleri yok. Kiyimleri yenge, oppoq, soç soqoli qopqora hazır uydan yunup çıkandık. Endi Madinali mikin bu adam dese hiç kim tanımayaptı. Keldi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bir kança savallarını soradı. İslam nima, iman nima, ihsan nima, kıyametli alametleri. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İslam nima de bu kişi sorgeni de İslam Bu şahadat kelimesini aytishligin, namaz okşin, roza tutishin, zakat verişin ve qodir bo'lsang haj qilishin dediler. Haligi so'ragan adam to'g'ri aytdingiz dedi. Sahabalar yana hayron bo'lishdi. Kimi kim bu? O'zi so'rab turib, Rasululloh javob bersa yana tasdiqlab qo'yyapti. İmon nima? Rasululloh aytdilar, Allohga iymon keltirishing. Antumina billahi va malaikatihi va kutubihi va rusulihi val yawmil akhir val qadari khayrihi va sharrihi minalloh val ba'thi ba'dal maut. Ya'ni mana shu 7 ta narsa, Allohga iymon keltirish, farishtalarga, kitoblarga, taroziga, qiyomat kuniga iymonning 7 ta sharti. Haligi odam to'g'ri aytdingiz dedi. 3-chi savoli ihson nima deb so'radi. Ihson. Ihson Rasululloh aytdilar An ta'budallaha ke enneke tarahu fe in lem takun tarahu fe innehu yarake. İhsan, Allah'ını körüp turgenindek ibadet kılışın. Yani insan Allah'ını körgen de onu kıladırken ibadeti kanaka bulardı. Bütün vücudu bulan okurdu. Hayali bölünmezdi. Allah'ı ibadet kılıştaki, Allah'ını körüp turgen de ibadet kılıştaki, braderler, siz bulan biz körgen, örgenip koygen ibadeti kapamazdı. Cennet gözüge körsatı koydu. Dozat körsatı koydu. Şu körüp durup namaz okuştuk iskana kabul aradı. Fe in lem takun tarahu fe innehu yarake. Şimdi sen Allah'ını kör almasın hem Allah seni körüp durup dedi. Törüncü savanlı soradı kıyamet hakkında. Sonra da çıkıp gitti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ömer ibn-i Hattab kekarab. Ya Umar atadri men issail. Ey Umar. Savol soruyorken adam mı? Kimliğini bilesin mi? Allahu ve Resulü'nü alem deyip cevap verdi. Ömer ibn-i Hattab. Allah ve Resulü bunu çırak. Bu Cibril idi. Kelip sizlerge sizlerine dininizine talim verdi dediler Resulullah. Yani Cebrail aleyhisselam notanış bir kişi insan suratı da kelip Müslümanlar dinide bilişleri kereye boyan en muhim nasalarını örgatıp çıkıp gittiler. İslam nima, iman nima, ihsan nima. Bu dersi kirişliğinden aval, bu dersinin kadrini, bu dersinin kıymetini böyle olaylık. İslam nima ekenliğini bizge, braderler, fiqh ilmi örgatadi. Namaz, roza, zakat, hac, rozanı kandı etmiş gerek, kaysi vakitte ağzı yapış gerek, namazda ne çirekat, kaysi amalda kısa, sacdaya sahf kılışız gerek. Fiqhi ilim, Bizga ibodatlarimizni o'rgatadi. Islomni fiqh ilmi o'rgatadi. Iymonni nima o'rgatadi? Iymonni bizga o'rgatadigan ilm bu aqida deyiladi. Biz nimaga e'tiqod qilamiz? Nimani bor deb ishonamiz? Nimani yo'q deb ishonamiz?
Bizga nimaga e'tiqod qilishimizni o'rgatadigan ilm, iymonni o'rgatadigan ilm aqida deyiladi. Endi nima qoldi? Hadisda 3 ta narsa aytilindi. 3-uncisi nima edi? Ihsonni nima qaysi ilm o'rgatadi? Ihsonning nima ekanligini o'rgatadigan ilm tasavvuf deyiladi. Tasavvuf ilmi insonni qalbini musaffo bo'lishigini o'rgatadigan ilm. Mana iymonni o'rgandik, alhamdulillah. Islomni o'rgandik, alhamdulillah. Nimaga bizni ko'zimizdan yosh oqmaydi namozlarimizda turganimizda? Hiç o'ylab ko'rganmisizlar? Biz ham ana shu sahobalar o'qigan suralarni o'qiyapmiz. Biz ham ular o'qigan namoz o'sha rakatda o'qiyapmiz. Nimaga bizni ko'zimizdan yosh kelmayapti? O'ylab ko'rganmisizlar? Hajga borgan, umraga borgan birodarlar ichimizda o'tiribdi. Yurtingizda yurganda yig'lamasdingiz. Namozga turganda boshqa, lekin Ka'bani birinchi marta ko'rganingizlar eslanglar-da. Yig'i kelganmi, yo'qmi? Boshqa dunyoga o'tib qolganmisizlar? Yoningizda kim turibdi ko'rmagansiz? Ho'ngiraga otib yig'layapsiz, biroq eshitib qolsa xijolat bo'lmaydigan xayol ham qolmagan. Boshqa dunyoga kirib qolganmisizlar? Ana shu qalbning musaffoligini bir shingili bo'ladi. Xohlarmidingiz ana shu holat doim sizda bo'lishini? Qalb musaffo bo'lishini xohlarmidingiz? Xohlaysiz. Mana shu tasavvuf ilmi mana shu ihsonni nima ekanligini o'rgatadi. Jabrol alayhissalom hadisi bizga islomni uchga bo'lib berdi. Iymon, islom, ihson. Ihson dinimiz uchdan biri birodarlar. Qaytarib aytaman. Jabrol alayhissalomning hadisi, Umar ibn Xattob rivoyat qilgan hadis, dinimizni uchga bo'lib o'rgatib berdi. Islom, iymon, ihson. Biz mana shu uchinchisini, ihsonni gaplashmoqchimiz. Biz hali bu tasavvuf ilmida qalbning musaffoligi, nafsni poklashlik yo'lida qanchalar hali uzoqda, orqada qolib ketganligimizni tushunib yetdim. O'shuning uchun ko'zimizga yosh kelmayapti ekan. O'shuning uchun yetim yesirni ko'rganda qalbimiz yumshamayapti ekan. O'shuning uchun ibodatdan sahobalar topgan huzurni biz topa olmayapmiz ekan. Boshlaymiz Alloh taolodan ixlosini so'rab. Alloh fahmimizni ochsin. Allohumma yassirli amri va shirohli sodri va hlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Darsimiz mana shu murakkab dars. Diqqat qilib o'tiringlar. Bu sahobalarning hayotidagi hikoyalar emas, eslab qolish oson. Payg'ambarlarning qissalaridagi bir mo'jizalar emas, insonning quloqiga yoqadigan, haligi inson yaxshi ko'radi-da hikoyani, unaqa emas. Bu sizi ichingizdagi nafsingiz, ichingizdagi qalbingizni muolajasi. Bismillahirrohmanirrohim. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ushbu hadisiga quloq tutamiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Man arafa nafsahu, arafa robbahu." Kim o'zini nafsini tanisa, Robbisini taniydi. Kim o'zini tanisa nafsini, keyin Robbisini taniydi. Savol: biz o'zimizni nafsimizni taniymizmi? Biz o'zimizni kimligimizni bilamizmi? Taniymizmi o'zimizni? Tushunmay qolaman o'zim ham ba'zida. Bir pelim tutib ketganda sahovatim qo'zib ketadi, bir baxilligim tutganda shu chiqqonga kepay oldirgim kelmay qoladi. O'zimizni taniymizmi? Rasululloh aytibdilar, kim o'zini tanisa, keyin Robbisini taniydi. Alloh azza va jalla siz bilan bizga idrok qilishlik quvvatini ato qildi. Va bu idroki quvvat faqat inson bolasiga berildi. Bizda idrok qilishlik quvvati bor. Shuning uchun inson mana shu quvvati bilan, idroki quvvati bilan dunyoga nimaga kelganligini bilmasa, bu borliqda turishligini sirini anglamaydigan bo'lsa, nima maqsadda yaratilganini bilmaydigan bo'lsa, albatta ikki dunyoda ham zararga uchraydi. Astad billah, qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala. Ey Muhammad alayhisalom dedi Alloh taolo. Ayting, sizlarga qilgan ish amallaridan eng ko'p ziyon ko'rguvchi kimsalarning xabarini beraylikmi? Eng katta ziyonga kirgan odam kimligini aytaymi men deyapti Alloh taolo. Birodarlar, bu yerdagi ziyon degan so'z bu akhsarina a'mala, akhsar deyapti. Haddan ortiq ziyon, eng katta ziyon.
İsmi tafsil. En katta zarar. İnsan dünyada zarar ko'radi. Mesela malını yo'qotib qo'yadi. Lekin onu tikkalab olishi mümkün. İnsan sağlığını yo'qotib qo'yadi. Zarar bu ham. Uni ham tikkalab olishi mümkün. Ammo u oxiratda özünü dünyada tutgan yolunu hata ekanini ko'rganida, pushaymon bo'lganida, abadi azobga, shaqovatga ega bo'lib qolganligini ko'rganida, mana shu odamning zarari, mana shu odamning topgan ziyoni eng katta ziyon deyiladi. Alloh taolo aytibdi, eng katta ziyon, eng katta zararga, ziyonga kim kirib qoladi? Inson dunyoga nimaga kelganligini bilmadi. Dunyoga kelishida maqsadini tushunmadi. Bu vujudda bor bo'lib turishigida hikmatini anglamadi. Demek, xohlaganidek yashaydi bu odam. Endi Alloh taolo aytadi, istadi billah, alladina dalla sa'yuhum fil hayati dunya va hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Ey Muhammad aleyhisselam, eng katta zararga kirgan insonning kimligini aytib beraymi? Alloh aytayapti eng katta zarar ko'rgan odam kimligini. Ular kofir bo'lganlari sababli qilgan sa'yo harakatlari hayotda dunyoda yo'q bo'lib ketgan u, ammo nodonliklari sababli o'zlarini chiroyli, yaxshi amal qilayotgan kishilar deb hisoblaydigan kimsalardir. Inson dunyoga keldi, nimaga kelganligini bilmadi. Yashayapti, nimaga yashayotganini bilmadi. Dunyodan chiqib ketyapti. Dunyoga nimaga kirganini, nimaga chiqqanini bilmayapti. Shuning uchun odamlar to'rt xil bo'ladi. Birinchi odam, u biladi, bilimli. Bilishini ham biladi. Bu olim, bunga ergashinglar. Ikkinchi kishi, u biladi, lekin esdan chiqarib qo'ygan. Bu g'ofil, unga eslatish kerak. Uchinchi odam, u bilmaydi. İlimsiz. Lekin bilmasligini biladi. İlimsiz, ilimsizligini biladi. Bu johil, bunga o'rgatinglar. To'rtinchisi, bilmaydi, ilimsiz, bilmasligini ham bilmaydi. Bu odam shayton, bundan uzoq bo'linglar deydi. Mana shu to'rinchi toifadagi odamlar eng katta zarar ko'radigan odamlar bo'ladi. Hech narsani bilmaydi, hech narsaga aqli yetmaydi, lekin hech narsani bilmasligini ham bilmaydi. Meni ishim to'g'ri, meni yo'lim haq, inson huquqlari, LGBT, ular ham odam, biz ham odam. Hech narsani bilmaydi hayot haqida, haqiqatdan uzoq, lekin bilmasligini ham bilmaydi. Dunyoga kelib eng katta zarar ko'rgan odam bu dunyoga nimaga kelganligini bilmagan odam. Kim o'zini tanisa, keyin Robbisini taniydi. Biz o'zimizni tanishlik uchun mana shu darslarni eshityapmiz, birodarlar. Demek, idrok qilishlik quvvatini Alloh taolo faqat bu yer yuzida inson zotiga ato qildi. Agar biz Alloh subhanahu va taolo bu koinotga yaratib qo'ygan, bu yer yuziga yaratib qo'ygan eng ulug' narsa bashariy aql desek, insonning aqli desek adashmagan bo'lamiz. Mana shu aqli bilan inson yuksaladi yoki tubanlikka yuz tutadi. Aqli bilan o'zini tanisa, o'zini tanigandan keyin Robbisini tanisa inson yuksaladi. Endi inson mana shu aqli bilan o'zini tanimasa, Robbisini tanimasa, tubanlikka yuz tutadi. Yevropadagilar, g'arbdagilar ahmoq emas. Lekin o'zini tanimadi kimligini, Robbisini tanimadi kimligini, erkakka erkak, ayolga ayol yaqinlik qilyapti. Aytyapmiz-ku, shu aql bilan inson yo yuksaladi, yo aql bilan tubanlikka yuz tutadi. Inson nima? Inson idrok qiluvchi aql va yaxshi ko'ruvchi qalb. Idrok qiluvchi aql va yaxshi ko'ruvchi qalbdir. Shuning uchun aql bilan qalbning aloqasi juda qattiq bir-biriga. Aql bilan qalbning aloqasi qattiq. Hali muhabbat degan tema bor. Aql va qalbning aloqasi haqida payg'ambarimiz shunday deganlar. Arjahukum aqlan ashaddukum lillahi hubban. Aqli rojihroqlaringiz Allohga muhabbatliroqingizdir. Kimni aqli pishib yetilgan bo'lsa, Allohga muhabbati qattiq bo'ladi. Mana shu olinadigan xulosalardan bittasi. Allohga muhabbatingiz qanchalar
kuchli bo'lsa, qattiq bo'lsa, aqlingiz shuncha pishgan odam ekansiz. Leyli maktabda Pozil tog'a degan odamimiz bo'lardi. Nikolayni ko'rgan, Leninni ko'rgan, Stalinni ko'rgan, Xrushchovni ko'rgan, Brejnevni ko'rgan, Andropovni ko'rgan, Chernenkani ko'rgan, Gorbachyovni ko'rgan, Yeltsinni ko'rgan. Xullas, bitta sistema paydo bo'lib yo'qolib ketdi. 100 yil yashagan odam. Ya'ni aqli pishgan odam, 100 yil yashagan. Oq podshohni ham ko'rgan, Yeltsinni ham ko'rgan. Men mana bu aqli pishganinglar Allohga muhabbatli bo'ladi degan narsani tushuntirish uchun aytayapman. Bir birodarimiz uyida ihsonda o'tirgan edik. O'sha oqsoqolni to'rga o'tkazib qo'ygan. 100 ga yetib qolgan oqsoqol. O'tirib benzindan gapirdi, o'tirgan eslilar. Nahnavodan gapirdi, asfaltdan gapirdi, siyosatdan gapirdi. Xullas, dunyoni mashmashalardan gapirdi. Haligi opodada indamay o'tiribdi. 15 minutlar joylashgandan keyin men ham bitta gapirsam maylimi dedi. Hamma jim bo'ldi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bir suhbatida mana qanaqa degan ekan dedi. Odamlarni kompasini qiblaga to'rlab qo'ydi. Kerak emas moslar gapirayotgan gaplar. Allohning payg'ambarning so'zi bo'lmasa boshqa gap kerak emas, deyapti. Aqli pishgan odam bu. Haligi eslilar bir pasda yana estafeta tayoqchasini olishib, "Ha, to'g'ri aytdingiz. Pozil tog'a, mana qanaqa deb turib, yana 15 minutdan keyin yana g'arbga qarab qoldi kompasi. Yana ozgina o'tirib, yana boshqa gapini qaytardi. Yana bitta gapirsam maylimi? Xullas, 3 marta suhbatda bo'ldi. Alloh va Rasuli tomonga burib qo'ydi mavzuni. Shunda men xulosa oldimki, "Hey, yosh bolalar, senlar gapirayotgan gap u kerak emas gaplar. Alloh va Rasulining gapi bo'lmasa, gapirma" degan narsani aytayapti. Mana aqli pishgan odam. Sovet tuzumi paydo bo'lishidan yo'q bo'lishigacha 70 yil o'tgan bo'lsa, shuni ko'rgan odam, aqli pishgan odam nima deyapti? Shuning uchun payg'ambarimiz aytayaptilar, kimilarda aqlilar pishganroq bo'lsa, Allohga muhabbati qattiq bo'ladi. Mana endi o'zidan so'rang birodar. Allohga muhabbatingiz qattiqmi? Eng katta muhabbat qalbingizda Allohga, payg'ambarga nisbatanmi? Yo dunyo matohigami? O'shunga qarab turib aqlingizni belgilab olavering. Insonning aqli rojih bo'lgani sari, insonning aqli pishib yetilgani sari Allohga bo'lgan muhabbati ziyodalashib boradi. Chunki payg'ambarimiz aytdilar: "Man arofa nafsahu arofa robbahu." Kim o'zini nafsini tanisa, o'zini kimligini tanisa, o'zini nimaligini bilsa, Robbisini taniydi. Birodarlar, dunyo hayoti siz bilan bizni umrimizni sarf qiladi. Biz nimamiz? Inson nima? Inson bu soatlar, daqiqalar, soniyalar. Qo'limizdan qum tushib ketayotganda, qo'limiz bo'shab qolgandek, har bitta o'tayotgan shu qum donasi qo'lingizni bo'shatayotgandek, har bitta o'tayotgan kunimiz, soatimiz, daqiqamiz, soniyamiz bizni tugatayapti. Dunyo hayoti bizni sarf qo'ymasin. O'yin kulgusiga, zebi ziynatiga, talashib tortishlikka, odamlar o'rtasidagi husumatga, boshqa narsalarga. Chunki mana shu narsalar bilan ovora bo'lib inson turar ekan, to'satdan ajal keladi, hamma narsadan ajraladi, mahrum bo'ladi. Shuning uchun birodarlar, hayot bizni sarf qilmasin. Johillikni qurboni bo'lib qolmasligimiz uchun Alloh taolo aytadi. Astad billah. Allohu allazi xalaqa sab'a samawati va minal ardi mithlahun yatanazzalu al-amru baynahunna lit'alamu annalloha ala kulli shay'in qodir va annalloha qad ahata bikulli shay'in ilma. Alloh 7 osmonni va yerdan ham o'shalarning mislini yaratgan zotdir. Allohning amri farmoni ularning o'rtasiga nozil bo'lib tarqalib turur, osmon bilan yer o'rtasida. Toki sizlar Allohning barcha narsaga qodir ekanligini va Alloh barcha narsani o'z bilimi bilan ihota qilib olganini bilishlaringiz uchun u zot sizlar yuqorida zikrlangan narsalar haqida xabar berur. Inson dunyoga kelishigidagi maqsad ibodat. Insonni bu borliqda turishining illati, sababi Allohga qulchilik qilishlik.
Agar yer yuzida siz bilan bizni borib turishimizning asosiy sababi bilim desek ham xato bo'lmaydi. Qaysi bilim? Allohni bizga tanitadigan bilim. Eng asosiy ilm, eng katta bilim mana shu. Bir inson 3ta universitetni tugatgan bo'lishi mumkin. 5ta doktorskiy bir stepeni bo'lishi mumkin. Agar uni bu olgan, Nobelskiy premiyasi bo'lgan bo'lishi mumkin uni. O'zining sohasi mislsiz bir professor bo'lishi mumkin, akademik bo'lishi mumkin. Ammo uni mana shu ilmi Allohni tanishlikka olib bormagan bo'lsa, bu odam johil deyiladi. Chunki Alloh taolay aytadi: "Va ma xalaqtul jinna val insa illa liya'budun." Men deyapti Alloh taolo jinni va insni faqat menga ibodat qilish uchun yaratdim dedi. Ibodat nima? Ibodat Allohga bo'lgan muhabbatning cho'qqisi. Allohga bo'lgan suyanishning cho'qqisi. Allohga bo'lgan bo'yinsunishning cho'qqisi. Allohga taslim bo'lishning cho'qqisi. Ibodat nima desa, biz bo'yinsunish deymiz. Yo'q, bo'yinsunishning o'zi ibodat emas. Agar bo'yinsunishingiz muhabbat bilan bo'lsa, ibodat deyiladi. Agar bo'yinsunishingiz muhabbatsiz bo'lsa, toat bo'ladi. Armiyaga borganlar, serjant nima degan? Ravniyash degan. Smirna degan. Shagon marsh degan. Xo'p, bo'yinsunyapsiz. Muhabbat bilan bo'yinsunyapsizmi? Demak, bo'yinsunish muhabbatsiz bo'lsa, ibodat deyilmas ekan. Mana namozga chiqyapsizlar. Bo'yinsunyapsizlar. Savol. Muhabbat bilan kelyapsizlarmi? Domla masalan 10ta o'qib kelasan dedi, kitob 10ta o'qib kelasan dedi. Xo'p, student o'qiyapti. Muhabbat bilan qilyaptimi yo so'kish eshmasligi uchun qilyaptimi? O'shuning uchun sunnat o'qimasdan chiqib ketayotgan ukalar, shu savolni beringlar o'zingizlarga. Agar sizlar bu ibodatni muhabbat bilan qilayotgan bo'lganlarda sunnat o'qimasdan chiqib ketmasdinglar. Tasbih tahlil aytayotganda odamlarni oxlab-oxlab yelkasidan chiqib ketmasdinglar. Inson Allohga yuzlanadi, unga ibodat qiladi, Allohni yaxshi ko'radi. Agar Allohni tanissa, unga taslim bo'ladi. Allohga yuzlansa, Robbisiga yaqin bo'ladi. Robbisiga yaqin bo'lgandan keyin qalbida saodatni, shuurni topadi. Inson o'zini tanisin, Robbisini tanisin, Robbisiga yuzlansin va shu bilan saodat topsin. Maqsad shu. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ Men cinlerini ham, insonlarni ham menga ibodat qilsin deb yaratdim deydi. Demek, sen inson bolasi hayotingdagi eng muhim vazifang nima ekan? Allohga ibodat qilishing. Jasadlarimiz ibodat qilyapti birodarlar. Ko'zimiz haromdan tiyilyapti, qonimizga harom kirmayapti, aroq ichmayapmiz, tarozini urmayapmiz. Jasadlar ibodat qilyapti. Jasadni ibodatga o'rgatdik, oson bo'lib qoldi. Endi birodarlar, qalbni ibodat turibdi. Islomdamiz ibodat qilyapmiz. Iymondamiz, qalbimizda Alloh bor, shirki yo'q. Endi ihsonga keldi navbat birodarlar. Bugun nima-nimani xulosa oldik? Kim o'zini tanisa, Robbisini taniydi. Aqli eng pishgan odam Allohni tanigan odam. Bu dunyoga kelishlikdagi maqsadimiz Allohni tanish. Allohni tanish o'zimizni tanish orqali bo'ladi. Inson o'zini tanisa, Robbisini taniydi. Robbisini tanisa, unga yuzlanadi. Robbisiga yuzlansa, saodat topadi. Aqulu qawli hada va astagfirullah li va lakum. Assalomu alaykum.